Odil Falah kelgan paytda bir ajoyib nuqtani aytganki, u kishi man degan mana shu yurtinglarda degan buncha ulamo chiqishga man juda ko'p bosh qotirdim degan. Mana arab davlatiga borsanglar, kutubxona qilib qo'yilgan bo'lsa, butun katta kutubxona 3dan 2 qismi biz yurt ulamolari yozgan kitob. Tushundingmi? Qadimgi o'sha mo'tamad kitoblar hammasi Buxoriy, Samarqandiy, Shoshiy, Toshkent degan Shoshiy, Marg'inoniy, Nasafiy qarshi. Xorazmiylarni kitobi hammasi. Tushunyapsizlarmi? Butun mo'tamad, e'timod qilinadigan, suyaniladigan kitoblar o'sha bizni yurt ulamolarining kitobi. Nima bu? Bu yurtni tuprog'imikin, havosimikin, suvidamikin? Men juda bosh qotirdim. Bosh qotirib oxiri topdim buni javobini deyapti. Bilsam ayollarida ekan deyapti. Imom Buxoriyni onasi ko'zi ko'r bolani ertalab ko'chaga olib chiqar ekan. Kim bomdodga ketayotgan bo'lsa qo'shib berar ekan, men bomdodga olib boray. Qo'lidan yetaklab ikkita o'g'lini olib Makkaga ilm olishga tashlab kelgan ayol kishi. Tasavvur qiling, tuyada. Agar tuyasi bo'lsa, bo'lmasa eshakda. Demak, bu yurtni ayollari kuchli bo'lgan. Haqiqatda kuchliligini hozir ham isbotlasa bo'ladi. Hozir o'sha tuyg'u bor-u, bolasini olim qilaman, boshqa qilaman degan tuyg'u to'y qilishga o'tib ketib qolgan ayollarimiz. Dunyodagi eng kuchli va eng qimmatbaho to'yini bizni yurt ayollari qilyapti. Bunaqa to'y hech qayerda yo'q. O'sha to'yga to'y qilish, boshqa qilish degan narsani yana ilm bolamni kelajakda kuchli, zabardast olim qilaman degan narsaga o'zgartirib qo'yilsa, yana yurtimizdan ulamolar yetishib chiqaveradi. Hamma gap ayollarimizda ekan. Men bir hikmat keldi, tarjima qilib qo'ydim. Nimaga degan, qadimda bobolarimiz buyuk shaxslar bo'lgan deyilganda, sababi degan, onalarimiz emizayotganda avvalo Yosin o'qib emizishgan, to Yosin o'qib bo'lishguncha emib bo'lgan. Niyat qilishar ekan, shu bolam kelajakda katta olim bo'lsin, yo sarkarda bo'lsin, yoki katta tijoratchi bo'lsin, xalqqa foyda tegadigan badavlat saxiy kishi bo'lsin, qo'yingki yaxshi niyat, hammasini niyat qilib turib emizilar ekan. Shunga yo olim yo sarkardalar ham eng kuchligi bizdan chiqqan. Mana, ha? Jaloliddin Manguberdi deymizmi, bu Amir Temur deymiz, boshqa hammasi bizdan chiqqan. Keyingi onalarimiz deyapti, tezroq uxlasin deb turib niyat qilib Alla aytadi, faqat uyqusiragan avlod yetishib chiqadi deyapti. Niyatga qarar ekanda, ko'ryapsizlar? Qadimda shu darajada bo'lganki, ovqat qilinayotganda zikr qilib, Qur'on o'qib turib ovqat qilinar ekan. Ha desa, bu sut bo'ladi, sutimni bolamga emizaman, keyin bolam ilm olim bo'ladi, qori bo'ladi deb.